dasturni eksport bilan bog'liq statistik raqamlar bilan boshlaymiz so'nggi 9 oyda o'zbekiston 22 ta xorijiy davlatga qiymati 7.4 million aqsh dollariga teng bo'lgan achchiq qalampir eksport qildi bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan eksport geografiyasi yana 5 ta davlatga ko'paygan davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra ushbu davrda eng ko'p eksport qilingan davlatlar qozog'iston rossiya amerika qo'shma shtatlari germaniya va ukraina muraziz xorijda yurtimizda yetishtirilgan karam mahsulotiga bo'lgan talab ham ortib boryapti davlat statistika qo'mitasi e'lon qilgan xabarga ko'ra 9 oyda 11 ta xorijiy mamlakatga qiymati o'n sakkiz butun million aqsh dollariga teng bo'lgan karam yetkazib berildi ma'lumot o'rnida hududlar orasida surxondaryo viloyati eng ko'p ya'ni to'rt million dollarga teng bo'lgan karam eksport qilgan bu ko'rsatkich jami karamning eksportining yigirma to'rt butun foizini tashkil qiladi